Assalomu alaykum barchaga. Ravshan TV kanalining qadrli obunachilari. Obunachilarimizga zo'r joy ilindim. Rossiyadan promoy kelar ekan. Birinchi qo'l taxta sohasi bo'yicha akalarimiz lider ekan. Betdan olib bemalol olib sotsangiz ham bo'lar ekan. Uyga ham chiroyli qilib berishar ekan. Mashinalar naqd turibdi. O'zbekistonni istalgan joyiga zo'r qilib berishar. Toshkent deysizmi, Farg'ona vodiymi, Voha, Samarqand tomonlarga ham kelishib olinsa, chiroyli qilib berishar. Xoling o'zingiz kelib tanlab kelsangiz bo'ladi. Ular taxta sohasi bo'yicha kichkina detallardan katta detalgacha razmeriga bemalol topsangiz bo'ladi. Sifatlarni sizlarga tanishtirib, Zohidjon akamdan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, aka, qaysilardan boshlaymiz? Xo'p, bu pavilyonimizda bizda tayyor mahsulotlar. Xo'p. Bu patalonlar uchun rekalar har xil razmerda bo'ladi bu. Xo'p. Gipsokardon, dekor plast, plastik uchun, dual obshipkalar uchun tayyorlangan mahsulotlarimiz. Mana mana shu rekalarimiz bizni o'zimizni nimamizda ikkinchi sort deyiladi o'zi. Ikkinchi sort. Lekin sifati yaxshi, materiali archa yel deyiladi. Hop. Mana shuni pulini 3100 so'm sotilyapti har bir metriga. Aha. Xo'p, buni bitta pachkada qancha metr bo'ladi? 60 metr. 60 metr. Har bitta rekaning uzunligi 4 metrdan. Aha. Bir pachkasiga 60 metrdan baylangan. Razmerlarini aytib o'tdik. Razmerlari qalini 2 chiqadi. Hop. Bu eni 48 chiqadi. Aniq ko'rsatadi ham, metr sosi ko'rsatadi ham razmerlari. Oma tiniq ekan akam. Tekizligi, har tomonlama yaxshi, randalangan. Bu hali ustalar ko'proq buni biladi. Rekalarning qalinligi bir xilda 0 ga olingan. Past baland kelmaydi bular. Bo'ldi. Xo'p, endi aka, shetiga bitta aytaylik, do'stlar, qaranglar, furada yuk tushirilyapti. Optim. Shoshilinglar, o'zi doim bo'lar ekan, albatta katta obyomda. Kesalarni chiroyli qilib berishadi. Keyin ustakalarimizga ham bemalol ko'p ustakalarimiz reklama qilgani borsam, ustakalarimiz hozir shunaqa bo'lib qolganki, o'zlari material bilan birga borib, o'sha xonadonga noldan bitirib chiqishadi. Chetdan olsalaring, uyda egasiga ham yaxshi bo'ladi, sizlarga ham ancha yaxshi bo'ladi. Ustalarga ancha skidka qilib berasiz aka. Ustalar skidka qancha ko'p obyom olinayotgan, sotib olinayotgan narsa qancha ko'paygan sari bizda narxlarda shunchalik iloji boricha chegirma qilib beriladi. Chegirma qilib beriladi. Orzonroq qilib. Mana yanada orzonroq rekalarimiz bor. Bular qalinligi 2, hali bozor tilida aytganda 2 ga 4 deyiladi. 2 ga 37 chiqqan. Buni 2,5 ming so'm. Agar ko'proq oluvchilar bo'lsa 2400 so'mga chaqib beramiz. 1 metrda. Bizda optim narxlar. Atrofdan ko'ra ancha arzon. Endi pollilarimiz. Pol taxtalarimiz qanday bo'lyapti? Pol taxtalarimiz mana 3 metr, 4 metrgacha bo'lar ekan. Shpon deyiladi. Mana qalini 2,2. Hop. Xo'p, eni yuza qismi 9 qolgan buni. Uzunligi 3 metr, ikkinchi sort. Hop. Endi hozir bu ozroq qolgani sababi chiqarib ulgurmayapmiz. Bularda 21 ming so'm optim narxda beramiz. Qibirlar. Qancha ko'p olgan sari narxlar kelishtiriladi. Endi mana bunisi 4 metrli taxtalarimiz. Hop. Yuzasi 11 qolgan. Bundan tashqari ikkinchi sort. Qalini 1,9, bularda 29 ming, ko'proq olsa 28 minggacha qilib berishimiz mumkin. Endi hozir mana birinchi sort taxtalarimiz hali aytdim-ku, chiqib terib ulgurmayapti taxtalar. Sasna, qalini 2, eni 9 qolganda bu taxtalar, uzuni 4 metr. Quruq, o'sha zavod, sushirka taxtalar deyiladi buni. Bularda 29 ming sotyapmiz. Avion ko'proq bo'lsa buni ham 28 ming qilib berishimiz mumkin. Xo'p, endi shetida bitta savol aka. Musofirda aka-ukalarimiz ishlaydi, shu yaxshi niyatda ketishgan, uy quraman deb Rossiya, chet el, shu Dubayda ishlab yurgan aka-ukalarimiz ashetdan turib to'lov qilib qo'ysa bo'laveradimi? Bo'ladi, bo'ladi. To'lovni istalgan usulda qilsa bo'ladi. Karta deyishadimi? Karta, pul o'tkazish, naqd. Uylariga xursandchilikda zo'r qilib olib beraverasiz. Olib beraveramiz. Uydagilar kelib o'tirish shartmi? Yo'q. Dastlabki pulini bitta hisob kitob chiqariladi. Hisoblab beramiz. Zo'r qilib yaxshi narsa qilib berasizmi? Ichiga nima narsa o'qlanmaydi, xudo xolasa. Har bitta agar ichida bo'lgan narsa har bittasi aytiladi. Mijozga. Mijozga. Ko'proq yoki unaqa bunaqa har bitta detal aytib o'tiladi. Hozirchilikda ish ko'p, xudo xolasa chiroyli qilib beramiz. Biz aytganimizdan narsa chiqadi ichida. Aha, xo'p, yana qaysi tomonni tanishtiramiz aka? Yuring. Endi mana bu yerda mahsulot. Ko'pligidan qaysi birini ham tanishtirgan hayron bo'ldim. Mana hozir bu yerda Rossiyadan kelgan yuklarimiz tushyapti. Aha. Qancha keldi bu taxminan? Ko'p shekil kelyapti. Ha, bularda endi bitta furada 44 kuba, 43 kuba, quruq bo'lsa 46 kubacha keladi. Asosiy qurilish qatiga ishlatiladi bular? Bular hozir ko'proq pollik. Pollik reka qilish mumkin buni.
Biz endi ularni o'zimiz tayyorlab beramiz. Polli, reka, bularga tinna qochib randala beramiz. Endi taxta sotib oluvchilarga, taxtani foydalanuvchilarga agar zarurat bo'lsa, kurasi bilan olishsa, tushiradigan joyigacha olib borib tushirib berish. Bir yo'lda o'sha joyiga tushirib beradi. O'rishga tushiriladi buni. Xolasa tirichilik qilishaversin, olib sotishaversin. Xolasa 5 kub, 10 kub olishi ham mumkin. Yuklab, mana karalar yuklash xizmatlarimiz bor, transport xizmatlari. Aka, mana shu yerga bitta savol. Ko'pchilik uy solyapti, 10 xona, 15 xona uy solishyapti. Bitta zo'r hisob kitob chiqilsa, o'sha o'pshi qancha taxta ketsa, zo'r qilib berasan narxini. Narxlarini zo'r qilib beramiz. Dastavkalarni kelishgan holda qilib beriladi, aka. Bu dastavkalarni ham kelishtirib beramiz. Mabodo taxtalar ortib qolsa, yana qaytarib olaverasiz. Agar yetarli bo'lsa. Boshida kelishgan holda, yetmay qolsa, yo'q, ortib qolsa, yana hisob qilinaveradi, aka. Albatta, mana shu yerda sinovlar ham ishlayapti. Tashqarida chiqyapti. Mana bular ham tayyor ekan. Bular endi stanovga tayyorlab qo'yilgan. Bular ichkariga kiradi, sizga hammasi. Bular yarim tayyor mahsulot deyiladi. Ichkariga kiraveramiz. Mana. Oho. Mana do'stlar, obyomni qaranglar kattaligini. Bitta shovqin aka, uni keyin nima qilib videoda bir qator qo'yib qo'yamiz aka. Bo'laveradi. Hop, bu tomon tanishtirib o'tsak, yuringlar. Mana ba'zan stanovlaring ko'p ekan aka. Demek razmerde hem açısı uşa razmerde çıkarı bölü olarak da Aytılgen razmerge reka yok istirap ilakı verişimiz mümkün. Zakaske karab duruyor ki. Bunlar da hem etiketeli ya ki rekalar. Bunlar hazır şipri rekalar, şipri için çıkarıladı. Abrişotka değiladı. Tınıklı yine. Bunu ki prafni stil geçiletse buladı. Zor. Ne iş bulku verersin? Bunlar da hazır metre sosa kursatıydı onu razmeri. Karakı verge karakı beş. 6.5 bin satılıyordu. Eğer Kottara abiyomda olsa 6.300 simgeçe şuru verişimiz mümkün. Yani bu strap ilerle uşa paçka boyunca turuttu iki gençe. Bunlar da işler çıkarılıyordu. Yarım tayyor mahsul oldular. Dostlar, duyam sizler gekhanda, nime geçselerini, köpten anca sizlerden payda kalasın. Misal, üy söyleyken adam gelip asanmaz. Çünkü anca giden rastot bula. O abiyomda karayla. Cahaya kanca ki kaptali gibi. 1.5 gektar. Xo'p, bitta manzil, bitta shetda zo'r qilib tushuntirib keting aka. Bizda yangi Marg'ilon. Xo'p. Orienter deyiladi, mo'ljal ko'mir siklat. Ko'mir siklat yonida bu atrofdan mana shu Marg'ilon territoriyasidan vaqtstroy ko'mir siklatga taxta bozori desa har qanday odam tushunib beradi. Bitta ekanda hozir. Chunki bu atrofdagilar hammasi o'rganib bo'lgan biz. Ha, klientlar o'rganib bo'lgan. Xo'p. Endi yana nimalar tanishtirsak bo'ladi aka taxtalarimizdan. Bu hozir ko'radigan narsalarimiz Qollar uchun ishlatiladi qon. Laga. Hop. I lagani aytinglar aka, laga ko'pchilik lagalarimiz turibdi mana. Razmeri nechilikdan boshlab nechilikgacha? 4ga 12 lar. Mana mash qator. Bir xilda hammasi mana shu hozir bu yerda 120 130 kuba bir xil razmer. Pachka pachka turibdi. Bular 4ga 12. Buni pachkaga berayotgan narximiz 65 ming maydalab, maydalab sotamiz 68 ming sotyapti. Bal, uni to'g'ri tushunamiz. Buni agar hali sotib olib foydalanuvchilar bo'lsa, pachkaga beramiz. Do'stlar, bularni ham to'g'ri tushunasizlar, chunki bunaqa katta joyda ishchilar ishlatish ham oson emas, bunaqa materiallarni olib kelish ham oson emas, chunki o'ziga yarasha rasxoti bo'ladi. Lekin imkon qadar odamlarga yengillik bo'lsin deb chiroyli qilib qilib berishyapti, mana. Mana endi buni kattaroq razmerlari bor. Bu 4 12 bo'lsa, bu 3.5 ga 15 deymiz. Hop. Bu zavod razmeri o'zi 3.5 deyiladi-yu, 36, 37 ko'rsatadi. Hop. Bularni endi 76 ming qilib beryapti. 76 ming. Zo'r. Bu ham mana shu zavoddagi, bularda hech qanday garbil bo'lmaydi. Garbil bo'lmaydi. Siniq chiriy bo'lmaydi. Momodo agar zavodda adashib qo'ygan bo'lsa ham biz almashtirib beramiz. Nimaki bular birinchi sort deyiladi. Sotib olgan odam o'sha birinchi sortga yarasha narsani olishi kerak. Hop, bu tomonlardan bular endi pollilar. Bular endi stanovga kiradi, bularga shpon tochadi, tinda ochiladi, tayyorlab beriladi. Tayyorlab beriladi. Demak, shponli desa shponli, masalan shu holatda ham bor. Shu holati desa shu holatida ham berishimiz mumkin. Ammo katta joy ekan, obyom katta ekan. Zo'r mana. Mana bu yerda yana lagalarimiz bor. Bu yanada kattaroq razmer. 4ga 4ga 15 bu. Bularda ko'proq bu maydalab sotamiz, lekin bozorchilar buni zo'r. Bizda o'zimizda yaxshi ketadi bu. Ha. 81 ming, 80 ming qilib beramiz. Bizdan ham talamon qilish. Bizda yaxshi ketadi bu.
Uşunca Ali karın ozu kotoryam ozayıp bakan bunu. Haa kotoryam ozayıp baktı ozu. Demek tavar tez tez gelip, joy buluşup, tez almaş uğradı. Kegan tavar almaşıp, aylan uğradı battı. Ha, bu beşli, kalanı beşli tahtalarımız. Aha. 70 minsin beri yapız, toluk beş, beşten aşı çıkadı bu. Baga onli, şimdi Ali kalanı o lage sura geldiler için, bu bunda asortimentlerim bizde doimi buladı. Doimi bak. Kalanı beşli. Demi, Ali'ye palonçı razmerden top almaya kaldı, yoksa bu narsadan top almaya kaldı diyen narsa bu muydu? Eğer mobo'da bizde yok razmer zarar bu olsa, biz Rusya bilen promo işleyemiz, uzağa 8 gün, 10 günde 7 kızı alıp gebelişimiz mümkün. Şimdi o şey kodda partilerde olsa, imkanı barışa klientte razmerin top veremiz. Zor. Demek kuruluşke ne kere olsa, imkanı da işle bitirirler. Bana aşılar razmerler. Bana, dostlar tayyar razmerler. Paçka paçka turuttu bana. Zor. Kele benim ola maşinizi joylab, o izi maşiniz bulsayam, köyüz bine körü op gitmez, silahinden mazakılasla. Ben videoda ahir geçti görseleyin, yine en manzılı zor kılıp şunu tur beremem. Bu mesela, hadımla kütü alışadı, vakasalar taşa berişadı, en asasisi, Ravşan Bey'de aldım sana, kursan kılışadı. Hop, bana bu da onda en bari. Bana, ben adayım, bu vagondan pramı uçuşadı. Biz geldim bana, temir yolu. Ya, ha, ha. Ham fura ham vagon taşıydı. Vagon arkalayam keladı değil mi? Doğru, özümüz üçün maçtuk pikimiz var. Vagon doğru kirip keladı. Bunlar kaç kişi iletiler? Bunlar lage strapil. Bunlar ne çıkıp veririz? 68 bin, 58 bin 10 ligini veririz. 12 ligi var şunu, toru yarımda 12. Bunlar da 73 bin veririz. Kalanı toru yarım, brand sort, gerbeli yok bunlar. Zor. Şimdi, kuruluş üçün kopra işledi. Sarrob deyiladi. Oh, mana shundan tanishtiriladi. Sarrob stoyka deyiladi buni. O'shinga ishlaydi ko'proq. Razmeri 9x9. Bular necha pul qiladi? Bularda hozir optim narxida bo'lsa 93 mingga to'g'ri keladi. 93 mingga to'g'ri. Endi maydalar bitta ikkita olinsa iloji yo'q, hali 5-10 ming qimmatroq sotiladi. 98 ming, 100 minggacha sotilyapti. Ha, holatiga qarab. Ha, endi agar pachka oladigan bo'lsa yanada kelishiladi buni. Kelishiladi. Bunu ilacı barıca arzarak, küngüz dediğin ahtakı verişimiz mümkün. Kelesi ofiste oturun, masallar, bir kere basıp, bir de hesap kitabı çıkartıp, bu şanlığına katta sunma, içe skitkeyi verirler. Çekirmeler var, çekirmeler verirler. Zor. Yani bu tamamında bana lageli, strapil, bunlar hem hazır uzun kegen narkı, bizi uzunumuzda numamızda 32 değildi. Lineyka sosyası 35-36 çıkadı. Ha, demek aşırak çıkadı. Ha, o aşıkça razmer çıkadı. Ha. Biz şimdi bunu kısab kitap kılıkkanımızda, o şu 32'ye kısab kitap kılıkkanımız kubasını. Kuba, kısab kılıkkanı. Nakları yakışı, orzon. Zor. O, bu zaman da ilerleyecek. Bunların maşa tipte narsalar bana, 32'li, 17, 19, 9, 11, bunun razmerleri bu. Bunun nakları hop. Bana bir baştan ayıttı. Hop, aşı bir baştan ayıttı, böyle hakikattı. 14 ligi. Hop. Ko'proq strap ile ishlaydi. Hop. 57 ming, 56 ming qilib beramiz maydalab sotishga. Maydalab sotishga. 11 ligi bu. 11 ligi 48 ming, 46 ming oralig'ida qilib beramiz abyomga qarab. 9 ligi ko'proq lagaga ishlanadi, ishlatiladi buni. 9 ligini buni 36 ming qilib beramiz. Hop, aka endi shu yerda bitta savol, endi gapingizni bo'lib qo'yapman orada. Imkon qadar obunachilarimga savolini berib o'tamanda. Misol kimdir Angrendan yoki Samarqanddan yoki bo'lmasa Voha tomonidan bo'lishi mumkin, ular tomonidancha qimmatroq bo'lishi mumkin. Battan agar katta ko'proq obyomda olishadigan bo'lsa, bitta arzon mashina gaplashib zo'r qilib chiqarib berasiz, aka. Bor, bor. Mashinani kelishtirib gaplashib berasiz, talashib qiling. Logistik firmalar bor. Bor. Mashinani o'zida ular bilan gaplashib, bizdan yuk olishsa, logistik ham chegirma qilib beradi. Chegirma qilib beradi. Bizdan olayotgani uchun yengilroq olib borib berishadi. Yengilroq qilib berishadi. Atrofdan ko'ra ancha 200-300 ming bo'lsa farq qiladi. Arzon qilib beradi. Arzon olib borib berishadi. Zo'r. Hop. Tugamayapti aka taxtalar ko'pligida. Mana ko'rar ekansiz, hammasidan bor ekan. Bular qutsi aka. Bular mana purli taxtalarimiz 40 li deyiladi Sarakovka. O'zi bizda yozilishida 40 turadi. Spiskamizda metr sosiz 4-3, 4-4, 4-2 shuni yonida chiqadi. Bularda ham ko'proq lagaga, hali poltayga, lagaga ishlatiladi. Mana mana shu 56 ming qilib beryapmiz 11 ligini. 9 liklari bor. Bularda 47 ming qilib beramiz.
Daholasa bolalar yetarli xodimlar kelishsa siraz yuklab tez ish bitirib chiqarib olamiz. Kelgan klientni batta hech qanday kuttirilmaydi, zeriktirmaymiz, ha? Xo'p. Ushbu bitta ofisda ham bitta video qilib beraylik aka. Mana mana bitta bruslarimiz bor. Bularni ham aytamiz, yuring. Mana daholasa bizni oxirigacha ko'radigan obunachilarimiz bor. Narxlarni obunachilarimizdan bilib qo'ygan, chunki atroflarda ancha solishtirib, kim nech pul sotyapti, arzon narsa chiqsa siraz sotib olishadi o'zlar. Qobullar chega. Endi bular bruslar. Hop. Qurilish tom qismiga ko'proq ishlaydi bular. Razmerlari to'liq 10x10 hali sushilka quruq quritilgan zavod taxtasi. Mana do'stlar, bu yondan ham ko'rsatib beraman, yaxshi ko'rinishchi mana. Tiniqligiga e'tibor berib qo'yasizlar. Zo'r. Bir necha pul qilib beramiz? Ularni hozir 218 ming qilib beryapmiz. Chiroyli narxlar. Tekiz narsa, buyum narsa. Tekiz zavod, quruq. Endi aytyapmiz, ichidan agar mobodo yoqmaydi xona chiqib qolsa olib qo'yamiz biz. Hali yo'q, majburiy bas, sotish ichidan hali mashina olasan deyish yo'q. Iloji boricha klient ko'nglida deydi, qilib beramiz. Qilinadi. Lekin endi orada biz kichkina chiqib qolishi mumkin, to'g'rimi? Endi o'zi iloji yo'q bu narsa. O'zi biladi, ustalar ham biladi, klientlar ham biladi. Hali ahamiyati yo'q detallar bo'ladi, hozircha defektlar. Endi bu haligi aynaqa odamlar ham bor, nima deydi, injiqroq bir narsalardan bahona oxtaradiganlarga gapirib qo'ydim-da. Yo'q, har xil hali holatida qilib beramiz. Mana mashinalar ham tayyor. O'zi-o'zi qolgan mashinalar chiqib qopdi shekilli zakaz. Mashina, mana preseplar bor. Preseplar bor. 5 kuba, 6 kubagacha olaveradi. Gipsa kartonlardan aytib ko'ring. Gipsa kartonlar bor. Yo'q, ularni ham aytinglar aka. Xo'p. Joy katta ekan. Charchab ham qoldim. Xo'p. Ko'pagan akamdan ham. Gipsa kartonimizni ham ustalarimiz ko'pchilik so'raydi. Ana. Matka yana boshqa narsalar olib kelib qo'yishdi. Klientlar qiynalmasin deganda sim, pim, o'sha qurilishga nima kerak bo'lsa, miq, kiloga chiroyli qilib berishar ekan mana. Iloji boricha. Shetdan ish bitib ketardi. Ha, qurilishga ishlaydigan asosiy materiallarni olib kelib qo'yganmiz. Aha. Ha, shunda bu klientlar vaqtdan maqa yurmasin, bitta joyda ish bitsin. Hop, bitsa kardon, bular Qo'qondan keladi. Firma, Evrazia firmasi. Hop. Misol hali namlikka chidamli deyiladi bular. Suvga namlik. Ha, bu duvol uchun qalini 12,5 mm'li. Bularda 52 ming, 53 ming beryapti. O, qanaqa hisoblanadi? Kvadrat. Donasiga hisoblanadi. Ha, donasiga hisoblanadi. Har bittasi 3 kvadrat bo'ladi. 1,20 ga 2,5 li. Bu patalov uchun, mana shu namlikka chidamli. Bularda 50 ming beryapti. Endi bu ichki xonalar ichi uchun duvoldikini 42 ming qilib beryapmiz. Patalovni 38 ming qilib beramiz. Mana do'stlar, stakalarimiz, yonsa klientlarimiz mana yaxshi ko'rasizlar. Yaqinroqdan olib qo'ying. Yuklanayotganda arzimagan defektni ko'rsa ham, misol klient olib qo'yamiz. Defektli narsa bermaymiz. Mana misol, mana sal nomiga mana qarang, nomiga birak bo'lsa, jichi joyi uchgan bo'lsa ham biz olib qo'yamiz. O'zimizni zimmamizga qoladi, bu klientga bermaymiz. O'zini uchun olib qo'yaveradi. Olib qo'yiladi, nima? Klient sifatli narsa olish kerak, pul to'layapti. Zo'r. Eng asosiysi bu yaxshi narsa bo'lib qoldi, ustalarimiz o'zi biladi. Xonalarni o'rtasini to'sgani, hozir yo'lda betida yashaydigan ukalarimizga zo'r qilib shum qilib berishyapti. Bir narsa chiqqan. O'shani qo'yilyapti, pokayga o'xshagan, ustidan keyin buni qilib yuborishyapti, gipsakardondan tashqari ko'p narsaga ishlashyapti, arzon tushyapti, yaxshi narsa chiqdi bu ham. Ko'pchiligiga foydasi tegadi. Endi mana mix shuruplarimiz. Klassik. To'g'ri, bizga olib kelib berishadi, hali ishlab chiqaruvchilar olib kelib beradi. 11 ming so'm mixni beryapmiz. Hop. 25 ming so'm shurup. Shurup sifatiga javob beriladi. Misol yoqmasa qaytarib olinadi. Biz ishlab chiqaruvchiga shundan qaytib beramiz. Zo'r mana. Hamma razmerlar bor, ha? Bor, razmerlar bor. Hop, endi nima manzilni yuring aka, bitta zo'r qilib tushuntiraylik, keyin ofisga kirib ketaveramiz. Yana bitta zo'r qilib tushuntirib bering. Manzilimiz, hop, Yangi Marg'ilon sentridan, hop, ko'mir sklad yo'nalishiga chiqiladi. Ko'mir sklad. Shu ko'mir skladga burilmaydi, to'g'riga stansiya tomonga yurilganda chap tomonda o'zi oldi 30 metr rishotka bilan o'ralgan, ichkari ko'rinib turadi. Zo'r, kelishsa telefon qilsa, telefon qilib, telefon nomerlarimiz, ha. Lokatsiyalar ham tashab berilaveradi. Tashab berilaveradi. Farg'ona bo'yicha Andijon, Namangan, Qo'qon, Quva, Oltiariq, aka mobodo topolmay qolsalar, akalar telefon qilinglar, xijolat bo'lmanglar. Akalarimiz kutib olishadi, chiroyli qilib berishadi.
Abi onu gitti bu haber programı. Şimdi ofisteki hem bir kram sana. Ofiste hem çıralık koyuşken. Hop, aki kaçtı şehirden geler dediniz? Kızlarımız asosiy Tomski, Ivanova. Hop. Tome. Tome bile o hatta. Sestifkar değil adız, şehrin nomi. Aşılarına, asosiy yüklerimiz aşılarına Svirdlovski'den geladı. O da yani Belarusya'dan geliyordu. Asosiy kodda işlep çıkarıcılarla şart nomamız var. Doğrudan doğru olmadı. Hop, dostlar kıskası, kelasılar. Bir tek hesap kitap çıkarasılar, halen cöleğine gel, bağırıp, çalıştırıp görasılar, kaysa cöy makul kesi alırasılar. Ağrı yok, açığı yok, pülsülerdeki benim alı optum cöyden tellav alırasılar.